Sabrdan yaralgan san'at asarlari. Shu ma'noda usta G'ulomjon Yo'ldoshev mehnati mahsuli bo'lmish o'ymakorlik durdonalarini yog'ochga muhrlangan mo'jiza deb atash mumkin. Bunga O'zbekiston Badiiy akademiyasi tomonidan Toshkent fotosuratlar uyida tashkil etilgan ustoz va shogird nomli ko'rgazmada bo'lib qaytgan Muhammad Nozim Omulonov ham ishonch hosil qildi. Nargiza Usmonova ayni kunda Respublika dizayn kollejining 3-chi bosqichida tahsil olayotgan bo'lib, boshqa qizlardan farqli o'laroq o'ymakorlik san'atiga ishq tushgan. Xo'jayin o'ymakorligi o'zi qadimiy amaliy san'at turlaridan hisoblanadigan bo'lib, asosan bu bilan o'g'il bolalar shug'ullanadi. Xo'jayin o'ymakorligida nafaqat o'g'il bolalar, qiz bolalar ham o'g'il bolalardan o'tishi mumkin. Shu boisdan men ham shu xo'jayin o'ymakorligiga qiziqib, o'rganishga bel bog'ladim. Yog'och o'ymakorligi mamlakatimizdagi mavjud xalq hunarmandchiligining bitta turi hisoblanib, uningsiz o'tmish va bugungi kun me'moriy obidalarimizni tasavvur qilishimiz qiyin. Azaldan yurtimizda yo'lga qo'yilgan ustoz-shogird an'analarining ishchiligi bu hunarning umrboqiyligini ta'minlab kelyapti. G'ulomjonni mana ayniqsa hozirgi paytda bir o'nlab yaxshi bir shogirddan tayyorlaganlar. Mana bu shogirdlarini bunda ko'pgina ishlarni olganimizda qasdimonlik ishlari yoki mana hozir Imom Buxoriy degan ishlari Naqshbandlik ayvonlarida ko'pgina shu shogirdlari qatnashib kelmoqda. O'zini ishiga bor hunarlarini hech kimga ayamasdan, bekitmasdan borini shu shogirdlarga o'rgatyapti. Bundan keyin mana hozir shogirdlarimiz ko'pgina mana hozir ustaxonalar ochishgan. O'zbekiston Badiiy akademiyasi, Toshkent fotosuratlar uyi va Respublika dizayn kolleji hamkorligida tashkil qilingan ushbu ko'rgazmaning ochilishi ishtirokchilari aynan yurtimizda usta va ustozodalarimiz uchun mavjud imtiyoz va preferensiyalar xususida to'xtalar ekanlar, bularning barchasi keng imkoniyatlarni yaratib berganligini ta'kidladilar. Asosiy maqsad ustoz va shogird an'analarini davom ettirib, barcha yoshlarimizni ijodiy tafakkurini, ularni shu san'atga bo'lgan munosabatini, ularni fikr g'oyalarini, ularni asarlarini demak shu xalqqa namoyish qilish. Ustozning shogirdi Akmal Yusupov bugungi kunda ushbu san'at turini takomillashtirish bilan birga unga yangiliklarni joriy qilishga harakat qilib kelyapti. U aynan o'ymakorlikka miniatyura san'ati elementlarini uyg'unlashtira olgan. Tabiatdagi o'simliklar va dov-daraxtlar, hayvonot va qushlarning oddiy ko'z ilg'amaydigan qirralarini uslublashtirgan tarzda ixcham va bejirim shakllantira olgan. San'atshunoslarning e'tirof etishlaricha, hunarmand ustoz saboqlarini zehn bilan o'zlashtirib, o'z mahoratini tinimsiz oshirib, betakror mualliflik uslubiga ega bo'lgan. Xuddi shu jihat uning bellashuv, tanlov, hayot zavqi kabi kompozitsion ishlarda o'z aksini topgan. Bularning hammasi albatta Alisher Navoiy bobomiz aytganlaridek, hunarni asrobon netkimdir oxir, olib tufroqqa ketkimdir oxir degan iboraning hayotdagi ifodasidir.